Narx tushiramiz bugun. Bugun tushiramiz narx. Bomba bo'ladi narx. Qo'zini qara. Mana qo'zining holati, akalar. Holatlariga bir e'tibor beringlar. Mana dummalar. Mana aka. Dummalar. Mana baraka bo'ldi. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilarimiz. Bugun 2024-yil 17-iyul sanasi bilan yana sizlarga bir-biridan go'zal, bir-biridan yaxshi qo'zi qo'shqonlarni, mana shu yerdagi qo'zi qo'shqonlar necha bosh qo'zi qo'shqor bor? Bu qo'zi qo'shqonlar qanday, bahosi qanday bo'lyapti? Hamma ma'lumotlarni mana shu videoda hozir yoritib beramiz do'stlar. Do'stlar, videolarga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar, biz mana shunday qo'zilarni, zo'rlarini, udorlarini, superlarini, shiralarini do'stlar biz chiqarib beraveramiz. Manzilimizni eslatib o'tamiz. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani Qudoq mahallasida mana shunday qo'zilar tog'dan tushdi. Assalomu alaykum Otabek aka. Assalomu alaykum. Akajon, sog'misiz, salomatmisiz? Choruvingizga baraka bersin aka. Umringizga baraka bersin. Qo'zilar yana tog'dan tushibdi aka. Ha, tog'dan tushdi, nasib bo'lsa xudo. Bu yerda necha bosh qo'zi bor akajon? 200 bosh. 200 bosh. 200 bosh. Hurmatli do'stlar, Otabek akamiz bilan hozir mana shu qo'zilarni yaxshi-yaxshi ma'lumotlarini aytib o'tamiz. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rsanglar, akalar, super yangilik bo'ladi do'stlar. Otabek aka? Ho, aka. Endi obunachilarimizdan bir so'rashib qo'ying akajon. Assalomu alaykum. Botir akamni az obunachilari hammalaringizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Biz xudo xolisa shu qo'zilarni sotishga qo'ydik. Olib baraka topsin kim bo'lsa ham. Botir aka, 400 ta qo'zi chiqaruvdik katta. Nasibni ukalari, shuni ukalari. Sori, shuni ukalar tog'dan tushirdik. Bular arzonroq yo'qmi degan akalar chiqdi. Narxni tushiramiz bugun. Bugun tushiramiz narx. Bomba bo'ladi nasib bo'lsa. Narxni bugun tushiramiz akalar. Mana qo'zilarning holatlariga bir e'tibor beringlar. Mana bunday sariqlari bor, yaxshilari bor do'stlar. Mana kashtallari bir-biridan go'zal, qunduzday qop-qora yaxshi-yaxshi qo'zilar. Otabek aka, bugun narx bomba bo'ladimi aka? Bomba nasib bo'lsa bugun. Narxlar tushadi aka. Narx tushiramiz bugun, bomba bo'ladi. Do'stlar, mana e'tibor beraverasa qo'zilarga, mana shu yerda 200 bosh qo'zi bor do'stlar. Otabek aka, bu yerda nechtasi urg'ochi, nechtasi qo'chqor? 60 ta urg'ochisi bor. Sog'lig'i? Aha. 140 ta qo'chqori bor. 140 boshi qo'chqor ekan do'stlar, 60 tasi urg'ochi ekan. Agar akalarimiz kanalda opog'ilarimiz so'radi, Botir aka, bizga urg'ochilardan ham ko'rsating, faqat qo'chqor ko'rsatmay, biz qo'y qilib olamiz degan aka-ukalarimiz uchun ichida mana 60 bosh urg'ochisi ham bor do'stlar. Mana qo'chqorlarning holatlari, qo'zilarning holatlari, bir-biridan go'zallari, bir-biridan chiroyllari bor do'stlar. Mana. Mana bu qizil qo'chqorchaga bir e'tibor beringlar. Mana holatlariga bir e'tibor beringlar. Mazza qilyapsizlar tomosha qilib. Do'stlar, mana qo'chqorchaning holati. Do'stlar, e'tibor beringlar. Mana, mana. Ko'rsatingda, ko'rsating, mayli, mayli, ko'rsating. Mana holatlariga e'tibor beringlar. Qo'chqorni. Mana dummalari. Yaxshimi mana aka? Dummalari hisori. Toza hisori. Xudo xolasa baraka topadi. Qo'ychalari ham uzun ekan. Narxlarni bomba qilamiz dedingiz o'zingiz. Endi shu aka-ukalarimiz uchun bitta chiroyli bitta narx ayting aka. Chiroyli aytsak, mayn. Kattalarini 2300 dedik, bularga 1700 dan. 1700 dan. Aka, menga qarang. Shu aka-ukalarimiz uchun, obunachilarimiz uchun, yurtdoshlarimiz uchun endi sal yengilroq qilaylik aka. Narxlarni yengilroq qilaylik. Siz nima deysiz? Qanchadan deysiz? Menga qarang. Bir joyga olaman deyotgan akalarimiz uchun 1400 dan qilib yoraylik. Bitta narxni udar qilaylik shu kun. Yo, 1400 demang. Botirjon aka, bo'pti, sizni hurmatingizda 600 qilib berasiz bo'ldi. 600 dan. Aka, aka, menga qarang. Endi shu aka-ukalarimiz narxiga ko'proq qiziqishadi. Bugun videoni boshida aytdik, shu qo'zilarni aka, menga qarang, aka, shu qo'zilarni mayli. Shu akalarimiz uchun 1.5 dan 1 joyga qilaylik shuni. 1 joyga agar olsa akalarimiz 1 joyga qilaylik akajon. Undan oshmaydimi? Bir joyga agar olaman degan aka-ukalarimizga 50 ta 100 ta qo'zi olaman deb 1.5 dan chiqarib yoraylik shu kun. Oling aka, baraka baraka bo'ldi. Hurmatli do'stlar, videoni boki lagarni gumlatib qo'yinglar, narxlarni bombasi udori bo'lyapti. Qo'zilar bir-biridan chiroyli, bir-biridan zo'r, qunduzday qo'zilar 1.5 million so'mdan bo'lyapti.
Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani Quduq mahallasida bir-biridan go'zal qo'zilar arzon bo'lib ketdi akalar. 1.5 million so'mdan bir joyga olaman degan akokalarimiz uchun mana qo'zilarni shiralari zo'rlari. Arzon variantidan yengillari narxini yengil qilib chiqaring degan akokalarimizga maxsus video bo'lyapti do'stlar. Mana qo'zini udari akalar. Mana qo'zilarni orqalaridan ko'rinishlari akalar. Mana qo'zilarni holatlari. Do'stlar 1.5 million so'mdan yaxshi-yaxshi qunduzda qop-qora o'sadigan qo'zilarni ko'rsatyapmiz. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib, mana shu qo'zilarni egasi bo'lishingiz mumkin do'stlar. Manzilimizni eslatib o'tamiz. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani Quduq mahallasida mana shunday qo'zilar tog'dan tushdi. Mana qo'zining holati, akalar. Issiq sori. Mana qo'zining holati. Uni kallasini qarang, kobraday chiroyli. Mana. Shoshilib qolaveringlar, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib, sotib olaverasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.